Nggak ketih nih kalau lo lagi. Di mana bu olnat ya? Kita kebelakangnya usik sol nanti. So ada flat yang flat lagi ada. Nama flat satu. Ah, si jenya bu. Karela. Üçtəlik ekan. 18-20 tonları endi misol uchun Isuzu'nun narxini menimcha yarma bo'lsa kerak. Shunday. Shunaqami? Endi bizlar internetga kirib narxlar bir surishtirdilar. Men Omila Isuzu boshqa demoqchiman. Isuzu bir xil aytadi-da, Isuzu'nun kayfi boshqa deydiki, lekin optimal variantda endi xudo xolasa yarim puliga bitta Isuzu'ni puliga ikkita misol chaqmani olasiz. Ishonishini qiladi u ham. O'sha yukni oladi, o'sha qulayliklari bor. Xullas, Bahrom aka, siz qanaqa bonuslar qilib berasizlar? Bir sovg'a bormi? Bonuslar qilib beriladi, skidkalar qilib beriladi. Yana bunga bonus tariqasida o'zimiz China Motors bonus qilingan. Xohlasalar, shu 250-300 dollarlik eng kami. Ha, eng kami. Eng kami. Sovg'alarimiz bor. Televizor, kir yuvish mashinasi. Gap yo'q, to'g'risi. Xolodilnik. Assalomu alaykum, avtoshaharliklar. Sizlarga yangilikni vabshe bombasi o'rtoqlar. Chakman L3000lar China Motors mana olib kelishibdi 7.5 metrdan 9 metrgacha. Qaranglar, Isuzu olaman degan akalarimiz menga telefon qilishadi, yangilardan to'g'ib bering aka deganlarga o'rtoqlar, mana bu variantni sizlarga gabariti ham katta 18 tondan oladi. Qaranglar, hozir internetga kirdimda Isuzu narxlarini ko'rsam, 5 tonnalisi yozib qo'yibdi 50 ming dollar deb yozib qo'yibdi. 5 tonna omela demayman. Qaranglar, 5 tonnalisi 50 ming bo'lib turibdi. Ha, bular 42 ming, 43 ming dollar, yana 18 tonna yukni olar ekan. Hamma zapchaslarda muammo yo'q. Hozir sizlarga batafsil obzorni boshlaymiz. Qiziq ketgan bo'lsa, ko'rishinglar tavsiya qilamiz va like jo'natib qo'yinglar. Isuzu olaman degan akalarga ma'lum variantga ham bitta qiziqib qo'yasizlar. Menimcha bo'lib to'lash imkoniyatlari ham bo'lsa kerak. Boshlaymiz. Tamojada turibsiz o'rtoqlar, mana China Motors kompaniyasi sizlarga taqdim etyapti. Boshlaymiz. Qani bismillah. Bahrom aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana sotuv menejerlari mana shu mashinani motordan kirib, gurishtirdan chiqib ketadi aka, ma'lumotni beraveradilar. Aka, xudo xolasa bu mashinani afzalliklari, motor, qulayliklari, qanaqa to'lov usullari bor, shular haqida bitta ma'lumot berib yuborasiz aka. Xo'p. Boshlaverdik aka. Chakman L3000 modeli 240 ta ot kuchi ekan aka. 240 ot kuchi bu 7.5 metrlik avtofurgon hisoblanadi. Aha. Hozir bundan furgonlarimiz yetib kelgan, uz silini variantlardan. Bu nalichida turibdi. Sotuvda tayyor. Hali kutasiz, biror yarim yo'q deyilmaydi. Ha? Bo'ldi. Bu motor qanaqa aka motor? Motor 240 ot kuchidan hisoblanib, chay motor. Aha. Unda hozir turibdi. Ha, hali dizelni, dizelni bitta qulaylik, eng endi O'zbekiston sharoitida bilinadigan narsa, bu yoqilg'isi metan tushadimi? Birga bir metan tushadi bunga. 100% metan tushadi. Gap yo'q. O'rnatib berish servislaring bormi? Qulaylik tomonlari, yana ikkinchisi o'zimizda servis bor. O'zimizda servisga ustanovka qilsalar ham, 1 yillik garantiya motor qoladi garantiyasida. Ha, gaz o'rnatib bersanglar, kafolat o'chmaydi. Kafolat 1 yillik o'tiradi. Ha, 1 yilga kafolat beryapsizlar. Keyin qaranglar, xudo xolasa o'rtoqlar, bu 18 tondan nechta tonna bo'ldi beryapti? Bu hozir 14.5 tonna dokumentga yozib beriladi. Lekin bemalol 20 tonnagacha ham yuk olaveradi. Olaveradi. Endi qonuniy olganda 14.5 tonna. 14.5 tonna. Bu nech metrlisi hozir? Hozir bu 7.5 metrlik. 7.5 metrlik. 7.5 metrlik usulini. Qulaylik tomonlari eski variantlardan forchkalari bor hozir buni. Ikkita orqasida, ikkita oldinida. Yumshoq balonlar bilan jihozlangan. Keltirib o'tsangiz, usulini varianti. Usulini varianti. Rezinasi bor. Yana qulaylik tomonlaridan rama usulit qilingan. Usulit qilingan. Aka, bitta gapda obunachilarni e'tirozlaridan qolib gapiraylik. Aytishadi-da, Xitoy bu uncha uzoqqa bormaydi, Palomiston deyilyapti. Mana necha yildan beri aka shuni ichidasiz? 6 yildan. 6 yildan beri qanaqa bir pretenziyalar bo'lyaptimi aka? Masalan, sotyapsizlar. Endi shu haqda ham bir ma'lumot bering. Negativlar gapirishiga gapiraveradi. Так, qulaylik tomonlari o'sha klientlarni nimasi bilan qilingani, ishlari obshivkasiz kelardi. Aha. Zavod tomonidan ishlari obshivkalik zakaz berildi. Forchkalar qilinardi. O'zlari klientlarni forchkalar zakaz berildi o'zidan. Orqadagi kameralar nima
Kilendler. Zadni vitam var. Zadni vitam var. İyi yarakın orta olan. Rezinası yok idi. Kim öşe kilendler kamçılıkına ait edi, öşe kamçılıklar tuzatırıp olup kilin yaptı. Restyling akın da ki. Şuna da seyem buladı ki. Şakman oganlar. Aha. 100% rozdi. Nimalar ham bor. Aa, chiroqlar ham bor. Oldingdagi fortchikalar ikkita. Aha. Keyin yana bitta qulaylik tomonlari 240 sm kelardi ichi enni. Enni. Hozir 2.5 bo'lgan. O'shalar ham kilendar nimasi bilan? Talablari bilan. Pishiq ekan o'rtoqlar. Endi aka aytganim, Xitoy deyiladi, men maqtamoqchi emasman. Oddiy mana, oddiy changanda aytaylik aka. Changanlar ham 2013-14larda kirib kelinganda, ko'p 14 deyiladi. Mana 10 yil bo'ldi, hali ham buni yuribdi odamlar. Shunday. To'g'rimi? Любой mashinani agar chiroyli qilsak, yaraveradi anchaga. Minishtada qolgan gap o'rtoqlar. O'sha aytgan yukida yurib, aka, hamma texnik holatlarni ko'rsa, menimcha nur ustiga anchaga yetaveradi. Aka, xullas bu shtorkasiz varianti. Shtorkasiz varianti? Bu shtorkali variant ekan uni yonidagi. Shtorkali variant. 7.5 metrlik shtorkalik variant. И o'shani 9 metrlik shtorkalik varianti ham yetib kelgan o'sha borish edi. Xo'p, aka narxini aytib ketaylik. Mana o'si shtorkasi qancha, bu shtorkalisi nech pul? Xo'p. Avtoshahardan obunachilar telefon qilsalar, skidkalari, qulayliklari bor. 7.5 metrlik furgon 42 ming dollar. 7.5 metrlik shtorkalik varianti 43 500 dollar. Aha. Tak, 9 metrlik shtorkalik varianti 45 500 dollar. Mana ular o'rtada 9 metr o'zi bilinib turibdi, mana uzun. Keyin aka, bu shtorkasini qanday qilib ochadi bu? Distansiya pulti bormi yoki qo'lda ochiladimi? Shular ma'lumot bering. Juda zamonaviy pultlar bor, pult bilan ochiladi. A, pastda turib pulti bosib, bemalol shtorkani aligilarga ham zo'r ekanda, bug'doy toshiga ham misol kamda ham o'rimni ichiga ham ne shtorkani ochiladi, to'kaveradi bundan. Shoferlarning talablariga hammasi moslashtirib, qulayliklarga ega zamonaviy chakmanlar yetkazgan. Bahram aka, shuni qiziqamanda, misol uchun shuni bir kunda qancha topsa bo'ladi aka bundan? Endi shoferlar bilan nima qilingan? Maslahat o'sha efir olib yuborilgan. Bemalol 25 million 30 milliongacha topishadi. Ha, oyiga. Oyiga, ha? Yaxshi. Xo'p, o'rtoqlar, shtorkali varianti mana mashinani ham bir ochib bera olasizmi aka? Ochib olasizmi? Tepasini ham bir ko'raylik-chi. Ochamiz. O'sha qay. Mana ochyapmiz o'rtoqlar. Uni ham mana zadnivit kameralari bor, mana hamma sharoitlari bor. Aka, shu moslariga ham xudo xolasa garantiyalar bor, aka? Bor, zadniv moslari bor. Zadniv moslariga garantiyalar bor. Hova, qani bismillah. O, ichini qaranglar. Yorqin zo'ri va. Chiroqini qara. Quloqlar qo'yishdi. Vo. Anaqa texnikalar bor aka. Bahram aka, bu oxirigacha ketadi chiqadi, oxirigacha ketadi. Bo'ldi. Xo'p, aka, buni to'lov usullari bormi, yo'qmi? To'lov usullari kredit asosida, lizing asosida, pul ko'chirish, naqd asosida, naqd bo'ladi, demaloq. Bo'ladi? Pultlari bor. Mana shu ikkita pult, ikkita o'zini pulti bo'ladi, ikkita kalta bo'ladi, o'xshi. Pult ochiladi. Mana qaranglar. Siz bir xil tezlikda ochilib yopiladi. Bo'ldi. Aka, bu ochib turaversin, yuring salonga bir salonlarni bir ko'rsataylik aka, bir salonlarda nima qulayliklari bor? Qaysi biri chiqamiz, bungami, bungami? Farqi yo'q, ikkalasi ham bir xil. Yuring, ana shu turkaga mashinaga chiqa o'ramiz aka. Siz rulga o'tiring aka. Balatligidan chiqish ham ish bo'ladi. Pakuya ham tegib qoladi aka. To'layu, ha? Bahram aka, mashinani ushlab turing endi. Shu yerdan kelarizmi? Xo'p. Chiqa olamanmi-ki? Hop. Xo'p, bu mashinaning ichida keladigan narsasimi aka bu? Barcha nima ehtiyojlari bor? Damkratlari, agnetoshtirlari, ključlari. Manisi nima aka? Bu balon orqasiga qo'yadigan. Ha, yurib ketmasligi uchun, ha? Endi baribir
Ne bileyim ki? Hı-hı. Hop, şturkası var gene, ha? Şturkan şu ne kadar demde alıp? Ha, şimdi taklangan zavutumundan, özlerine moslaştırıp, kanaka rangda bölüşlerine şoför akalarımız özlerine moslaştırıp. Zavutski, bu şey pardasının özü yok mu ya var mı? Yok, ustana kakışadı. Özleri kakışadı. Orkada bana spalinisi var ki ona karayla. Gap yok. Yana kulaylık da ona, iki telik edi, üç telik. Şoförlerimiz sol. Ha, üç kişi oturup gitseyen bol orada. Demek bu alınadı. Tepaga bo'ladi, 3 kishi olinadi. Sonra adet qiladigan paytlar yana nima qilasiz? Ha, sigena bu. Qaranglar. 3 talik. 3 talik ekan. Xo'p, aka, konditsioner bo'ladimi bunda? Konditsioner bor. Konditsioner bor. Yana bitta qulayligi bunda nima bor? Qish kunlarida. Ha. Isitib mashinani o'chirasiz, o'zi nima qiladi? Isitib turadi. Isitib turadi. Xullas, o'sha restyling, chiroyli qilib shirok. Aka, keyin buni Padushkasi bormi? Yo'q. Yo'q, sideniyaniki. Sideniyaniki, o'zining ham kabinasidan bor. Hali furolarda yumshoq salon padushkasi bo'ladiki, bor-a? Bo'lar. Aha. Yarimlikka rul, 8 bosqichlik, 4 ta pavishni, 4 ta panijini. Aha. 2 xil signal tizimi, shaharlar aroqda, xalqlar aroqda. Furachi akalarimiz uchun hammasi saqlab qo'yilgan. Xo'p, oynalari center zamok, elektro sliter, xullas hamma yo'q bor. Istadi. Keyin olika rol. Aka, buni rasxodini aytmadi. Sarlarkada dizelda qancha yuradi, aka? Xo'p, bu dizelda rasxodi 22 litr rasxod qiladi, 7,5 metrliklari. A, 9 metrliklari 270 ot kuchi bo'lganligi uchun 25-26 ta rasxod qiladi. A, 30 ta ot kuchi ko'p. To'g'rimi? Uzunligi uchun. Xo'p. Aka, keyin biz obunachilar sizga qanaqa bonuslar qilib berasizlar? Bir sovg'a bormi? Bonuslar qilib beriladi, skidkalar qilib beriladi. Yana bunga bonus tariqasida o'zimiz China Motors bonus qilingan. Xohlasalar shu 250 300 dollarlik eng kami. Ha, eng kami. Eng kami. Aha. Sovg'alarimiz bor. Televizor, kir yuvish mashinasi. Gap yo'q, to'g'risi. Xolodilnik. Aha. Yo, qarang, u har bitga xarid qilgan odamga bor. 5 xil, 6 xil sovg'a bor. O'zlari xohishlariga qarab tanlaydilar. Xohlasalar televizor, xohlasalar kir yuvish mashinasi. Xohlasalar. Ha. I menga sovg'a kerak emas, o'sha bonusni mashinadan nima qilsalar desalar ham farq yo'q. O'zlari qo'llariga beramiz. Xullas, o'rtoqlar sovg'alar bor ekan. Menimcha juda chiroyli optimal variant. Mana telefon qilinglar, misol uchun shunaqa min yurgan akalarimiz ham menimcha sizlarga ham bir yomon degan bir tendensiyasi bo'lgan yo'q shekilli. Mana yurganlar ham menimcha mazah qilib pulni topib yuribdi. Shunday, olganlar do'stlariga, hamkasblariga tavsiya qilyapti, yana olib ketishyapti. Xudo xolosa zapchasdan muammo bo'lmaydi, zapchaslari. Zapchasdan muammo yo'q. O'zi Chakman firmasi nimalari, texnikalari ko'p bor nimasidan. Xullas, hamma texnikasidan bor. Hozir o'rtoqlar, hozir bir narsa haqida tushib olib yuribdi, balat aka. Tushib nariga 9 metrlar bir yengil ko'rsatib ketamiz, aka. Xo'p. O, Bahram aka, tushib oldik, qarang, 9 metrlar bor. 9 metrlik shtorkalik variantlari ham bor. Ana, o'rtoqlar 270 ta ochib chiqdi. 270 ochib ko'rsating. Ana. 270 ta, bu ham 9 metr. Mana 240 ko'ryapsizlar. 240, 7,5 metrlik deb bilar. 1 yil kafolati bor. Metan ham tushaveradi, metan o'rnatib berishsa, mana xudo xolosa kafolat o'chib ketmaydi. Xo'p. Bu 9 metrlik shtorkalik variantimiz. Bir xil shoferlarimiz uchun biznes qiladilar, manipulyator bilan o'rtadigan narsalar bo'ladi. Ha, har xili bor. Manipulyator, mikser ham bormi yo'qmi aka? Chakmanning mikserlari ham bor, tiyagachlari ham bor. Ha, gap yo'q. Chakman brendi. Tiyagachlari ham bor ekan. Ha, bu uzun ekan-a. Bu hozir 7 metrlik. Aylanib yana 7,5 ga kelibmiz. 240 ot kuchli. Mana, bunisi vobshe uzun ekan, qaranglar. Qancha uzun. Xullas, mana shu texnikamiz o'rtoqlar, garantiya kafolatlari bor. Bemalol telefonni qilinglar. 42 ming, 43 ming, ha? Shunaqa atrofidan. 7,5 metrlik furgonimizning o'zi 42 ming dollar. 7,5 metrlik shtorkalik varianti 43,500 dollar. 9 metrlik shtorkalik varianti 45,500 dollar. Bonuslari ichida yana avtoshahar obunachilar telefon qilib so'rashdilar, yana bonuslar bor. Inshaalloh. O'rtoqlar, 18-20 tonnali endi misol uchun Isuzu'ning narxini menimcha yarmi bo'lsa kerak-a. Shunday. Shunaqami? Endi misol internetga kirib narxlar bir surishtiringlar. Men olmanglar Isuzu boshqa demoqchiman. Isuzu
bir xil aytadi-da, Isuzu'ning kayfi boshqa, boshqa deydiki, lekin optimal variantda endi, xudo xolasa, yarim puliga ish. Bitta Isuzu'ning puliga ikkita misol chakman olasiz. Ushani ishini qiladi u ham. O'sha yukni oladi, o'sha qulayliklari bor. Xullas, Bahrom aka, rahmat. Telefon qilinglar. Azbek aka, charchaman. Bahrom aka, avtoshaharni ko'rdim desangiz, skidka ham qilib berishadi. Inshaalloh, tushib berishadi, aka. Yallashamiz, shunaqa yangiliklar bo'lsa, bemalol chaqirib turaman. Toshkentga kelib ko'rib, nima qilib ketaverasizlar. Ko'rishguncha. Sotuvda tayyorlanishlar.